Nahiyədəki ən esil tamaxxana ayramxonasida o'tirgan bu to'rtaylan orasidagi o'ng'aysiz muhitni yaxshilash uchun ana mushu teshidagi havo rayidan tortib mush tamaxxonagacha, tamaxxonadan mush istakandagi choygacha har xil har turli temalarni paranglashib beqibdi. Bu to'rtaylan bu yil 44 yoshlarga kirgan Oliya, qizi Shahida, Shahidaning o'g'il do'sti Yunus va Yunusning opasidan iborat mush to'rtaylanga. Bularning bu yerga yig'ilishidagi birdan bir sabab mushu Yunus bilan Shahida aka. Endi bu Shahida degan qiz mushu ko'zlari zaytun ranglik, terisi oppoq süpsüzük, mushu bo'yi egiz shunda chiroyli qizganda Oliya qiziga to'ymay qarab ketadigan, ajab bir mening yosh vaqtlarimdek chiroyli cho'ng bo'ldi qizim deb. Endi bu qiz maktabda shunday yaxshi o'qigan ekan. 2008-yili to'liq o'tirib bitgandan keyin garchi o'ziga shunda donglik bir oliy maktabdan chaqiriq kelgan bo'lsa-mu, lekin hamdayam shu cho'nglar yashnab qoldi, men ularni oborqisdan bo'lmaydi, ularga hamda chiqimimni otib, meni o'qitinglar deb turasam bo'lmaydi deb maktabdan chiqib ketib, shu yo'ldoshlarning kiyim-kechak, to'qalari, oyoq to'qalari degandek yerlarda ishlab yurayotgan ekan. Oliya bilan Shahida ishkaylan shu hukumatdan taqsimlab bergan shu Noya bozor ichidagi ma'lum bir shovchining azan ijorliq uyda o'tirdi ekan. Bu vaqt 2009-yili 7-oy mezgilga bir kuni Shahida ishga menish yo'lida velosipedini minib ketib berib, shovchining ichidan chiqmaylam, velosipedning zanjiri tushib qopti-da. Shuning bilan endi qana qilaman deb uni o'ngshab bo'lolmay tursa, shunda kelishganlar bir bola kelib, men o'ngshab beray bo'lmasa deb bu Shahidaning velosipedini o'ngshab beribdi. Shunda qilib u ishkaylam tonishib qopti. Endi bu bola dal mushu Yunus shuka. Yunus shu shovchidagi endi maktab mudirining o'g'li ekanda. Ta'til qilib qaytib kelganka, endi u 2009 7-oy mezgil bo'lgankin ta'til vaqtiga. Shuning bilan bu ishkaylan tezlam tonishib chiqishib ketibdi, anadan muhabbatlashibdi. Yunus Shahidaning oila sharoitini bilgandan keyin, ana bu Shahida degan qizning shunda o'qish qizg'inligi borligini uqqandan keyin opasiga debdi-da, mening bir qiz do'stim bordi, mushta o'zim o'qigan maktabga birga akitib, mush qiz bilan birga o'qisam bo'lamdi deb. Opasiga maslahat solgandan keyin mayli qanday qilsang qil debdi. Bu Yunusning opasining mijozi shuna ochiq yo'riq ekan, endi bu o'g'lini shunchalik yaxshi ko'rdi ekan, endi birdan bir bola ekanda bu Yunus. Uning ustiga kichkidan tortib, og'zidan chiqqanni qilib berib cho'ng qilib qo'yg'ashqa, endi shu o'zimning qiz do'stini birga akitib birga o'qiyman degan bu gapini rad qilolmabdi. Uning ustiga bularning oila sharoiti shunchalik yaxshi ekan, endi yana bir qizni ortiq o'qitish bular uchun ham hech qanday bir gap emas ekanda. Endi bu fikrga Shahidami qo'shilibdi, shunchalik xo'shib ketibdi. Anandan bu gapni opasiga debdi, mayli unda qilsanglarmi qo'llayman deb bu Oliyam qo'shilibdi. Shu sababdan bu to'rtaylan bu oshxonaning ayrimxonasiga yig'ilgan ekan, endi asosli sabab endi bu 2 yosh opalarimizni o'zaro tanishtirib qo'yaylik demoqchi ekan. Endi bu Oliya bilan qizi Shahidaning munosabati unchalam yaxshi emas ekan, chunki bu Oliya ismli ayolning istilbek yaxshi emas ekanda. Shu noyadagi har xil jamiyat qatlamidagi eng yuqorisi boshliqdan tövini odatdagi odamlargacha har xil qatlamdagi erlar bilan o'rnashib boqqanka bu Oliya. Buni shunchalik nomim yaxshi emas ekan. Kim pul bersa shuning keyindan ketayli berganda, ba'zi vaqtda texi erlarni uyiga boshlab kirib, işte ichib chekib o'tirdi ekan. Uning ustiga bu Shahidanimi o'zi bir qo'lliq beqib cho'ng qilmagan ekan. Shu tug'ib degidek shu opasiga tashlab berib, bu Shahida mo'misning endi cho'ng bo'lgan ekan, undan to'liq o'tirdan chiqib ketgandan keyin Noya bozorga kirib xizmat izlab, shu kiyim-kechak do'konda ishlab, endi keshlari yotadigan yer yo'q, amalsizmish opasining yoniga kirib yetib qopib yurib ishlayotgan ekan. Texi endi bu ikkisining muqim bir uyda turayotganiga bir yil bo'lib qopti. Shahida opasining bu qiliqlaridan intoyin nomus his qismi, lekin o'z yaxshi ko'radigan o'g'il do'sti opalarimizni o'zaro tanishtirib qo'yaylik deb turib endi amalsiz bu yerga opasini olib chiqqanka. Oliya bu jarayonda shu udulda o'tirgan ikkisini ko'z tutib o'tiribdi-da, bir tarafdan shu udulda o'tirgan kelgusida balkim qudi bo'lib qolish ehtimoli bor bo'lgan ayolning uchisidagi qimmatbaho kiyimlarga qaraydi ekan. Yana bir tarafdan Yunus degan bolaning endi amdili 20 yoshlarning qarsini ola olmayla qo'liga taqib olgan heliqi necha 10 ming qo'yliq soatiga uningga qaraydi ekan degandek. Yana bir tarafdan ichida o'ylaydi ekan, hanim bo'lsa qizimning baxtini berdiga o'xshaydi. Mengu bir baxtsiz ayol, endi qo'limdagi baxtning endi qadriga yetmay, o'z qo'lim bilan o'z baxtimni vayron qilgan, mushta kaskenmas yo'llarni mengib yurib, o'zimning nom obro'yini, inovatimni o'zim vayron qilgan bir baxtsiz ayolman.
Hiç bo'lmaganda qizim baxtli bo'ldiga o'xshaydi deb, endi ichida ozroq bo'lsin xo'sh bo'ldi-ku. Shularni o'ylab o'ltirib, oldidagi stakanni elib, bir yutum choy ichgandan keyin, qo'lidagi stakanni qo'yib qo'yish orliqida endi beshni ko'tarib, udulga qarab qopdiki, xuddi bir tok eqimi topinidan kirib, mengisidan chiqib ketgandek ajoyib bir cho'chib ketibdi. Udulda o'ltirgan Yunus degan bolaning o'rnida qop-qor plaj kiyib olgan, endi plajning do'ppisini beshiga kiyib, mushta beshini sangiltib o'ltirgan birisi paydo bo'lib qopdi-da. Aliya hayronlikdan og'zi ichilib qopdi-da, uduldagi bu g'alati odamga sinchilab qarashga boshlabdi. Anadagi hali qor kiyimlik odam asta-asta beshini ko'tarib Aliyaga to'liq hamda yuzini ko'rsatgan vaqtda bu Aliya qo'qqinidan hali qo'ldagi istakanni yerga tushib ketibdi. Jarang-jurong qilib bu istakan chaqilishi bilan tang atrofdagilar Aliyaning benormalligini his qilib, heliqi qudisi bo'lgan ayolmi yiniga kelib, "Voy, nim bo'ldingiz?" deb ahvol so'rashga boshlabdi. Heliqi Yunus ismli bolimi hamdi nim bo'lganligini bilinmay hayronlik bilan qarab turibdi-da. Udulda o'tirgan qor kiyimlik bu odamning yuzi hamdi xuddi daftarning varaqidek oppoq, ikki ko'z bo'lsa qonga to'lgan. Shunchalik bir o'shmanlik, shunchalik bir g'azab, nafrat bilan Aliyaga tikilib qarab o'tirganki, Aliya bo'lsa u chiroyning qo'rqinish ekanligidan emas, balki u chiroyini nihoyat obdan taniydiganligi uchun qo'rqib ketibdi. Atrofdagilarning o'ziga to'xtamay gaqiyotganligini, atrofida poypitek bo'layotganligini ko'rib turibdi. Shuning bilan bir vaqtda uduldagi o'rindiqda o'tirgan qor kiyimlik odamning o'ziga g'azab, nafrat bilan tikilib qarab o'tirganligini ko'ribdi. Hamma ishlar mushu vaqtning o'zida tanglab mavjudga, lekin atrofdagi uchaylan hali qor kiyimlik odamni ko'rmagandek lamkanda. Orliqda hiliqi qor kiyimlik asta o'rnidan turib, putida xuddi bir chaqi bordek shunda siliq holatda laylab kelib, yenida turgan uchaylarni bo'sib o'tib, Aliyaning qulqining yeniga kelib, "Men esingda bormi?" debdi. Shunda qilib, bu tunji uchrashdiki, bu tomoqmi shunchaki ko'ngilsiz yeyilibdi. U kuni kechda uyga qaytib kelgan Aliya u yoqqa o'rilib, bu yoqqa o'rilib qattiq uxlayolmabdi-da. Bir vaqt qanday bo'lgan, shunda charchab ketgandan ozroq uxlab qopdi. Tushida hamda o'zini bir o'rmonlikning ichida ko'ribdi-da. Bu yer qanday kelib qoldim men deb atrofiga qarab tursa, yo'g'on bir tip daraxtning keynidan heliqi ayrimxonda ko'ringan qor kiyimlik oston surilib chiqib, Aliyaning qishig'iga kelib, "Sen mendan ashunda oson qutulalayman deb o'ylaganmiding? Sen o'zingning ahmoqligi va nodonliging bilan o'zingning hayotini, turmushingni, baxtingni vayron qilib bo'lsa, endi seni qaytadan bir qaslayman deb o'ltirishimdan qilch hojat qolmabdi. Men endi o'chimni sening qizingdan olaman. Qizingning hayotini nobud qilib yetmay qarabdi. Qizing sening burun qilgan etgan shu eski ishlaringni bilsa qanday bo'lib ketar, ha?" deblam bir xil Aliyani mansitmagandek bir chiroy ifodasida qarab turib yetib, shunda bir set ovozda qoqoqlab kulib yo'qolib ketibdi. Aliya endi shunchalik bir qo'rqinish ichida yuragini xuddi bir ig'ir tosh besib olgandek shu qilib shunda bir cho'nqir tinib uyg'onibdi-da. Shu uyg'ongan vaqtida peshonalaridan degan chip-chip tala eqib ketgan ekan. Shunchalik qo'rqib ketibdi. Darhol yendiki qiziq qarab ketibdi. Qiz endi shunda tatliq pushildab uxlayotgan ekan. Shu asnoda biraylan ishini chekibdi. Endi bu yerim kechug'anda kelgan kimdi deb o'ylab tursa, endi qizning telefoni shunda sayrab ketibdi-da. Bu ovozdan qiz uyg'onib telefonni ilib, "Ha, Yunus, siz keldingizmi? Nima ish botdi? Ha, ma'qul, hozir chiqay deblam yotoq uyning eshigidan chiqib ketibdi-da." Shuning bilan Aliyamu qizidan ansirab keyindan chiqibdi. Qizi berib biliqi uyning cho'ng eshigini ochgan vaqtida bu Aliyaning ko'ziga ko'ringani hiliqi Yunus emas, balki hiliqi qor kiyimlik erkak. Lekin bu shayda hiliqi qor kiyimlik odamga qarab, "Ha, Yunus, nima ishingiz botdi? Bu kech o'g'anda deb izdab qopsiz-ku. Ha, muhim gap bormi? To'xtab turing, men opamdan so'rab boqay, men hozir chiqaman" deb opasiga burilib qarabdi-da. Bu orliqda bu Aliyaning ko'rayotgan hiliqi qor kiyimlik odam. Lekin bu Shaydaning ko'ziga ko'rinayotgani hiliqi Yunus degan bola ma'budi. Bu orliqda Shayda Aliyaga qarab, "Opa, men Yunusning bek muhim bir gapi bor ekan-to'q, men shu qo'roning ichidan birdan paranglashib chiqaymi" debdi. Bu gapni anglagan Aliya xuddi sarg'anib qolgandeklam yugurib berib Shaydaning belgidan tutiblam uyning ichiga tortib akirib, eshikni jong'ida yepib yetib turib, "Hech nega bo'lmaysa, bu yerim kecha nega bo'lmoqchidim" deb bu Shaydaga shunda g'azab bilan vaqirab ketibdi-da.
Aliye'nin qiliyotqani endi qizini qo'g'dash uchun, lekin Şeyda buni bilmaydi-da. Opasiga shunda tikilib bir sat qarab etgandan keyin, siz meni kichik vaqtimdan boshlab beqib cho'ng qilganma, siz onliq majburiyatining nimaligini bilamsiz? Men sizning yuz obro'yingizni qilib, sizdan bir yig'iz ruxsat so'rab qo'ysam, Yunusning oldida menga nima ish qilib vaqiraysiz? deb opasiga shunda vaqirib etgandan keyin yugurib kirib, chopinni aplam eshikdan chiqib ketibdi. Qizi chiqib ketgandan keyin bu Aliyaning hamda uyqulari texim ichilib ketibdi. Bu kechada uxlash mumkin emasga. Bu og'rib ketayotgan beshiga hamda bu uydan bir narsani tepib, hamda ching'ida tengib chigib olgandan keyin sapoqqa kelib o'ltiribdi. Qop qorong'i uyning ichidan uzun xiyollarga petib o'ltirib ketibdi. Shunda uzun o'ltirib ketibdi. Bir soatlardan keyin qizi kirib, sapoqda o'tirgan opasiga qarab qo'yib, udul yotoqqa kirib ketibdi. Bu endi 40 bin poundlik bir kichikli bir uy ekanda, birli yotoq uy bilan birli mehmonxona bor ekan. Shunday qilib bu yotoq uydagi qizining endi pushuldab uxlayotgan ovozi anglangandan keyin Aliya andan qizning yiniga kirib yetibdi. At degan o'rnidan turib, yana mush og'rib ketgan beshiga bir narsani tengib chigib olgandan keyin oshxonaga kirib, endi quvvatli bir nashliq tayyorlabdi. Saat 7:28lar bilan qizi uyg'onib, dastonga kelib o'ltiribdi. Şunun bilan Aliya eg'iz ichib, "Xapaman qizim, men oqshom bek oshur yutibdim-a. Lekin nima qilgan bo'lsam siz uchun, lekin siz bu ishlarni hozircha tushunib bo'lmaysiz. Men bugun endi bir mehmondorchilikqa bormoqchidim. Bek beshim og'rib ketib bordi, lekin u yerga bormasam bo'lmaydi. Men bilan birga berishib beramsiz" debdi. Şeyda opasiga, "Oy bugun bormasangiz bo'lmamda, men bugun Yunus bilan bozorga chiqmoqchidim. Hamda biz Urumchiga mong'ili chamdan bir narsa olmoqchidik bugun" debdi. Degandikin, "Bolam men bilan bugun bir berish bering. O chamdan bir narsalarni at olsanglarmi bo'lar. Men bugun bormasam qat'iy bo'lmaydi" deb Şeyda yolvurgandikin, Şeyda amalsiz ma'qul bo'pti. Shunday qilib bu ishga kelgan taksiga o'tirib, mush Noyaning sirtidagi bir kona tomlar o'rlib ketay deb qolgan bir uyning oldiga kelib to'xtabdi. Hovlining ochiq darvozasidan kirib, eski kona bir uyning oldida to'xtab, Aliya qiziq debdi-da. "Qizim ishatib turing, men uyga kirib, keyin kiring deb vaqirayman. Shu chaqda siz ondan kiring" deb qo'yib, o'zi beshida kirib, bu uyning ichidagi mo'may bilan biror qurus salom soat qilishib bo'lgandan keyin o'zining kelish maqsadini aytibdi. "Acha, mening qizimning yangidan aralashayotgan o'g'il do'sti endi sal chatoqda qilib turdi. Mening qizimni qaslab qo'yamki deb ansirayaptimi? Ko'rib qo'ygan bo'lsangiz" debdi. Degandan umumay ma'qul kirsin debdi. Aliya shu joyda o'tiriblam, "Qizim, kiring" deb vaqiribdi. Ankin Şeyda bu uy kirib texim hayron qopdi-da. Bu opam mehmondorchilikqa bormiz deyotdi. Bu nim degan koni bir eski uy, bu yerda o'tirgan bu mo'may kimdi deb shunda bir hayrondorchilik bilan bularga asta yiqilishibdi. Yilqi mo'may bo'lsa bu Şeydaning putining uchidan beshining cho'qqisigacha endi sinchilab qaraydi ekanda. Anadikin Şeydadan "Bu siz aralashayotgan bolaning ismi nima, ota-onasining ismi nima" deb so'rabdi. Endi bu yerda nima ish bo'layotganligini uqmagan bu Şeyda endi ong-tong bo'lib turib qopdi-da, bu nima ish so'raydigandi deb. U orliqda Aliya chaqqan chiqiblam, "Ota-onasining ismi falani, o'zining ismi falani" deb javob beribdi. Şeyda endi bu orliqda opasiga qarab shunda bir set olib uzguribdi. "Nimishqa meni oldab bunday ekildi" deb endi ko'nglida ochiq kepti-da. Bu orliqda hiliqi mo'may ko'zlarini yinik yumg'inicha beshini sol tarafga qiysaydib jimmat bo'lib qopti. Anadikin xuddi bir narsani anglayotgandek beshini bo'sh langshitib qo'ydi ekan. 5 minutdek ashta turgandan keyin beshini asta tuzlab bu ikkalanga qarab, "Qizim, siz endi qaytib ketsangiz bo'ladi. Endiki parangni men opangiz bilan deyishsam bo'g'dak" deydi ekan. Degandikin Aliya bir ishlarni tushunganda qilib, "Bo'ldi bolam, siz qaytib ketib uyda turib turing. Men keyingizdan borman" deb qo'yibdi-da. Şeyda chiqib ketgandan keyin hiliqi mo'may Aliyaga shunda bir set qarab, "U sizga doim ko'rinadigan qora kiyimlik odam. U odam aslida sizni jazolamoqchi ekan-to'q. Lekin sizning hayotingiz shunchalik bir mehnat, shunchalik bir vayrondorchilikqa to'lgan bo'lg'achqa, sizning shu oppoq qog'ozdek oq ham pok qizingizga yomon qo'llarini so'zibdi" debdi. Bu gapni anglagan Aliya pang'ida itilib yig'lab, hiliqi mo'mayning qo'llariga eslib turib, "Jinim aja, qizimni qutuldirib olgan bo'lsangiz, men endi yashaydigan yashab bo'ldim. Menga qanday balo qazo kelsin mayli, men nim bo'lsam mayli, lekin qizimni qutuldirib qolgan bo'lsaq" deb yig'lab turibdi-da. Mo'may Aliyaga shunda set qarab birdan o'tirib aytgandan keyin, "Sizni desam qat'iylam yordam qilg'im yo'qdi meningki. Odam qilibidan chiqib ketgan bir ayol ekansiz siz.
Lekin sizning bu gunohsiz qizingizga ichim og'rib qoldi. Qizingiz uchun bo'lsa-mu men bu yordamni qilaman, lekin oldi bilan siz qizingizni u Yunus degan boldan ayirib etishingiz kerak debdi. Heliqi qora kiyimlik odam Shaydaning o'g'il do'sti Yunusning ichiga kirib turib, mushu orqali Shaydaga ziyonkashlik qilmoqchi ekan. Şunun bilan Aliya kechda uyga qaytib kelgandan keyin uyda shunda cho'ng bir jangizidal bo'lib ketibdi-da. Aliya deydi-ki, bu Yunus degan bola qat'iy bo'lmaydi. U san ziyonkashlik qildi, cho'qim ayrilib ketishing kerak deydi-ki. Shayda opasining bu gaplarini tushunmay, "Men qanday ziyonkashlik qildi, men zodi nimishqa ayrilib ketman, buning sababi nima?" deb so'rsa, Aliya buna javob berib bo'lmaydi-ki. Shunda qilib bu ikkisi urusha, bu urushning oxiri chiqmay, u Shaydaning ichi siqilib ketib, yotoqqa kiriblam o'zining kiyimlarini yig'ishtirib, chamdanni so'rablam shu kuni kechda cho'ng opasining uyiga ketibdi. Shayda bilan Yunusni ayirib o'tadigan bu ish endi boshlanmasdan mag'lubiyat bilan oyoqlashibdi. Anglab mishak kelgan bo'lsanglar, men bir ishni qistirib qo'yay. Hozirga qadar yana mishakcha anglaganlaringlarning hammasi 2009-yili allaqachon yuz berib bo'lgan ishlar. Bu hikoyani Aliyaning yaqin do'stining qizi menga so'zlab berdi. Mushu hikoya so'zlab beruvchining talbiga asosan mushu hikoyada chiqadigan barliq shaxslarning ismlarini o'zgartirib etdim va bu ish yuz bergan yurtning ismini mo aniq demayman. Şinjanning ma'lum bir yeri, bir noyasi deb bilsanglar bo'ldi. Navbatda biz bu hikoyamizni rasmiy boshlab ketamiz.